Сезгеніңіздек, озымызды ток шоусы да біз көче санаты, стрит арт хақыды кепілішіміз. Бұнақа рәсімлер оқырге пәтті жүденем көпайып кеткен. Озы көче санаты немі? Шу мавзуды кепілішіміз ма бі? Albatta. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Zo'r TV'da o'zimizda talk show'si va bugungi mavzuga oid bo'lgan barcha savollar bilan biz studiyamizga tashrif buyurgan ekspertlarga yuzlanamiz. Ustoz, ko'cha san'ati, street art o'zi nima? Haqiqatan ham barcha juda ham to'g'ri savol berdilar menimcha. Tomoshabinlarimiz yana ham ko'proq ma'lumotga ega bo'lishlari uchun tushuntirib bersangiz. Bu o'zi san'atmi yoki shunchaki sho'xlikmi? Yo, endi san'at ekanligini 100 yil bo'ldi insoniyat tanaganiga, hattoki 12-chi yilda Peterburgda dunyoda birinchi street art muzeyi ochildi. Muzey ochilganining o'zi bu haqiqatan san'at asari ekanligini bir isbotlov. Street artni men masalan umuman mutaxassis sifatida boshlanishini petrogliflarga boshlagan bo'lardim. Mana O'zbekiston zamini petroglif qoyatosh tasvirlariga eng boy yer yuzidagi o'lkalardan. Shuning uchun bu bir qancha 100 ming yil avval bizda mana shu san'atni bir qandaydir bir ko'rinishlari boshlangan deyiladi. Devorlarga shu narsalarni chizishimiz kerakmi? Albatta, rassom mana qoya toshlarda aytgan bo'lsak, rassomlar, umuman ijodkorlar hamma vaqt o'zini san'atini namoyon qilish uchun maydon qidirgan. Va bu san'at urbanistika insoniyatni istiqomat qiladigan hududida gullab yashnagan. Shuning uchun ham bu yerda faqat bitta savol tug'iladiki, buni jamoatchilikka, jamiyatni mulki bo'lgan joyga yo birodi mulki bo'lgan joyga tasvirlashini qonuniy huquq asoslari qanaqa yoki o'zini uyida yoki o'zi bir yashaydigan hududda ishlanishi. Shuning uchun street art bu san'at ekanligini hech kim inkor eta olmaydi. Bu aytayapman-ku. Hattoki joy ham tanlamaydi, to'g'rimi? Yermi u? Devormi farqi yo'q. Hamma joyga chizib ketishaveradi, to'g'rimi? To'g'ri, chunki faqat devordagi suratlarni, devoriy suratlarni street artga kirgiza olmaymiz. Yana boshqa yo'nalishlari bor. Menimcha, mozaika. Bu ham street art. Bu mozaika ham, mayolik ham avvalambor bu devoriy rasmlar, bu street art emas, monumental san'at ko'rinishida. Street artning endi o'zining turlari bor. Bu bevosita mana gorizontda odamlar ko'radigan nima, bunday oladigan bo'lsak-ku ko'chadan turib, ko'cha devorlaridan urbanistikada insoniyat ongiga, bilimiga, dunyo qarashiga ta'sir qiladigan san'at azal-azaldan biz zaminimizda mavjud. O'sha, demak, islomgacha bo'lgan davrda ham bor, Varaqsha, Afrosiyob tasvirlari yoki mana bu Temuriylar davridagi butun me'moriy obidalarimiz devorlaridagi tasvirlar bu jamiyatni dunyoqarashni, bilimini, ma'naviyatni oshirish uchun xizmat qilgan bu yozuvlar, tasvirlar oddiy bezak emas bu. Bu street artni monumental ko'rinishlari. Hamda o'ziga xos tarixdan SMS. Bizga o'sha paytdagi sivilizatsiyadan qandaydir bir fikrlarni olishimiz uchun g'oyalarni qoldirishgan. Endi biz hozir ayni paytda mana 100 yil dedik. Bu David Burlyuk, Mayakovskiy kabi 20-asr boshidagi ijodkorlar buni san'atni ko'chaga demokratik, hech kim nazorat qilmaydigan, yoshlarimiz ko'pida aytadi, san'atni nazorat qilishi. Nazorat qilmaydigan shaklda ommaga yetkazish kerak degan shior bilan chiqadi va bu san'at o'zini ilk qadamlarini boshlaydi. Endi uni 3 ta 4 ta ko'cha san'at degan turi bor. Buni hamma aniqlab olish kerak-da, buni mezonlari bor. Bu ham mana bir nima edi, bir yovvoyi bir ilk san'at emas, bu insoniyat tafakkurini charxlab kelgan shakllari. Shuning uchun ham muzey ochilgan. Toshkentdagi eng jamoatchilikni bahsga olib kelayotgan albatta birinchi navbatda trafaretni chizib ketishligi. Ikkinchisi mural. Bu anavi Ark mebel salonining yonidagi juda katta devor paydo bo'ldi. Mural tasvirlar bilan mana bu video klipda ham ko'rindi. Mural yoki ikkalasini bir-biriga uyg'unlashtirilgani. Bizda ko'proq qaysi mavzular yoritiladi? Mana yuqorida ko'rdik, chunki tarixiy shaxslarimiz haqida ham qilingan suratlar bor, ya'ni adiblarimiz haqida. Tushundim. Boshlanishi jadidlardan boshlandi. Ha. Demak, men buni qo'llab-quvvatlayman. Albatta, kimdir aytadi, jadidlar haqida muzey bor, Qatag'on muzey, qurbonlar muzeyi bor, hamma universitetlarda kabinetlar bor. Yana kerakmi ko'chaga buni olib chiqishi, artistga deb? Kerak. Chunki hamma ham muzeyga bormaydi. Hamma ham muzeyga bora olmaydi. Hamma ham muzeyga borganda shuni to'liq idroq qilib chiqa olmaydi. Demak, bu jamiyatga bu street artdagi bu yo trafaret yo muralni olib chiqayotgan yoki buni omoqta qilib olib chiqayotgan
ko'cha san'atida ular shunga yana jamiyatni e'tiborini qaratyapti, ranglarini urg'u beryapti. Jaddidlar, avlodlarimiz ularda chizilsa, ularni o'zimiz tanisak, mana farzandlarimiz ko'rsa, tanisa, ustoz aytganda o'sha albatta ko'zi chiqib savol beradi, bu kim deydi? Muzeylarga borishga hammagida vaqt yo'q. Yo, shuni devorga chizish shartmi? Menga shu qiziq bo'lyapti. Masalan, men devorga chizilishiga qarshiman. Sizlar qarshi emasmisizlar? Yo, uni qarshi. Masalan, men kelsam, men devorga ko'rgandan ko'ra uni kitobda ko'rganim yaxshi, chunki devorda buyuk simolarimiz rasmini ko'rish meni uchun juda katta bir narsa. O'zingiz o'ylang, hamma ham kitob o'qimaydi, bir. Yoki hammada ham sharoit yo'qdir, ikki. Lekin ahamiyat bering, buyuk simolarimizni ko'chada, devorda. Endi kechirasiz-u, qaysi hokimiyat tumanda, qaysidir tumanda hokimiyati qachon o'ylaysizki ruxsat beradimi, например, metroda yoki yer osti yo'llarida chizishga yoki ochiqdan ochiq tanqid qilishiga hech kim ruxsat bermaydi? Men buni qo'llab-quvvatlayman, chunki hozir yuqorida rolikda e'tibor bergan bo'lsangiz, jadidlardan tashqari men hattoki Oksana Chusovitsinaning suratini ko'rdim. Oksanani juda ko'pchilik taniydi, yutuqlarini yaxshi bilamiz, lekin yosh o'sib kelayotgan avlod uni bilmasligi mumkin. Shu suratlarni yonidan o'tganda albatta o'ziga o'zi savol beradi yoki yaqinlaridan so'raydi, bu kim bo'ldi? Nima, qanday bayroq turibdi uni fonida, O'zbekiston bayrog'i, sportchining surati turibdi. Albatta qiziq qadi so'raydi. Demak shunday sportchimiz bor ekan deb o'ziga yangi ma'lumot oladi. Yoshini bir chizilayotgan surat barchin o'zi bilan qanaqadir fikr olib kelish kerak. Albatta, oyasi bo'lishi kerak. Yoki o'zini muzey joylari bor, o'sha yerda ham chizsa bo'ladi. Barchin bilasizmi shu savolingizga, Sirojiddin Bozorov, menimcha eng aniq javobni bersalar kerak, mikrofonni oling, chunki bu g'oya sizdan chiqqan va qanday qilib singdira oldingiz bu g'oyani? Birinchisi, ikkinchisi, barchinga oponent bo'ladigan darajada kuchlimi bu g'oyangiz? Qani, marhamat. Bizning fond Zio Forum ilm fan va ta'lim tarbiyani rivojlantirish fondi yurtimizda aynan ta'lim hamda qolgan ta'lim tarbiyaga e'tibor qaratadi va qo'llab-quvvatlaydi loyihalarni. Bu yo'nalishdagi loyihani biz birinchi marotaba 2020-yil qo'llab-quvvatlaganmiz. Sergeli tumani hokimligi bilan birgalikda Sergeli tumanida joylashgan 9 qavatli aholi yashaydigan binoni yon qismiga, ya'ni devor qismiga ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak, kichik chaqaloqni doppini ichiga, milliy doppimizning ichiga kichik chaqaloq tasvirlangan va u doppini bizni o'sha vaqtdagi bir qahramonlarimiz desak bo'ladi, ya'ni shifokorlarimiz o'sha doppini ushlab turibdi. Bu nimani anglatadi? Ya'ni yurtimizda milliylikni biz u narsada birinchi o'rinni targ'ib qilganmiz va ikkinchi o'rinda bizni shifokorlar o'sha payt qilgan bebaho mehnatini, ya'ni koronavirus payti qanaqa avj olganda, qanaqa hamma sarosimada yurgan payti, biz ularning mehnatini e'tirof etish maqsadida. Ya'ni 5 yildan keyin ham hozirgi kunda koronavirusni juda ko'pchilik unutib yubordi, 90% aholimiz, lekin o'sha rasmni ko'rganda ularning mehnatini yodga soladi. Bugun hattoki rassomlarimiz ham kelishgan ekan, shu to'rimizda o'tirgan rassomlardan savol bermoqchiman. Sizlarda qanaqa muammo bo'lyapti rasm chizishda? Shu san'atni boshlaganimizda boshda hayajon, qo'rquv bo'lgan. Chunki devor gechiz o'tganimizda hamma har xil fikr bildiradi. Kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Shu rasmlarni chizmagan, masalan, uchun devorni buzmagan deb qarshilik qilishadimi, yo'qmi? Menga bir marta aytishgan, bu gap bo'lgan. Rasm chizmasam. Bir martagina bo'lgan. Bir martagina bo'lgan hayotimda. Rasm chizmayapsiz, dedim 100 marta aytardim shu gapni sizga. Men rasm chizmasimizdan oldin uje aytishgan, u chizmay qo'ya qolinglar, devorni buzasizlar, tuding. Keyin bo'ldi dedik, biz san'at qo'yib chizib ko'ramiz, yoqmasa o'zim o'chirib ketaman deb aytganman. Xo'p degan, biz boshlaganmiz, bir kunda bitirganmiz suratni. U uy egasi yo'q, menga yoqdi shu rasm, shu yerda tursin. Chunki maktab yoni panda rasmi chizilgan, yosh bolalar. Odamlar xursand rasmga tushyapti. Demak, joy ham tanlaysiz. Joylarga qarab turib xuddi shunaqa rasmlar chizasizlar, to'g'rimi? Albatta joy tanlanadi, chunki siz o'zingizni uyingizga chizdirmaysiz-ku. Demak, o'sha muhitga, o'sha joyga monand surat chizganlar uchun ham rozi bo'lishgan. Masalan, agar yoqsa, men uyimda chizdiraman. Yo, mana shuni aytyaptilar. Keling, keyin bo'lsa ko'rsatuvdan keyin gaplashib beraman. Alohida gaplashib berasiz. Mana biz bu yigitni eshitdik. Muammolar, o'ziga yarasha muammolar bor ekan. Qolgan rassom yigitlarimizdan ham so'rasak, sizda nima kamchiliklar bor u? Qanday ko'makka muhtojsiz? Masalan, o'sha ko'cha san'atini rivojlantirish bo'yicha. Ko'cha san'atini ikki taraflama qiyoslash mumkin-da, siyosiy hamda ma'naviy o'sha san'atga bag'ishlangan holda. Hozir Inkuzartda nom ostida o'sha ko'cha rassomi
faoliyat olib boryapti. Faoliyat olib boradi, buni bilamiz. Masalan, menga ishlari yoqadi. Uni siyosiy jihatdan qarasak, o'sha tashkilotlarni o'zi ham bir tarafdan sababchi, o'sha narsani chizgan uchun. Chunki majburligidan o'shani ommaga yetkazib beryapti. Men masalan o'sha inkuzartni qo'llab-quvvatlayman. Hokimiyatdan kelgan mana tashkilot rahbarlari ham bor. Imini mana shu narsani ham rivojlantirishga qanaqadir ko'maklash kerak. Yonidan o'sha mablag' kerak. Mablag' kerakmi? Boshqa uni har tomonlama qo'llab-quvvatlash kerak. Nafaqat inkuzartni, balki boshqa ko'cha rassomlarini ham. G'oyalar har xil bo'ladi, chunki san'at bir umr targ'ibot quroli bo'lgan. Uni qay yo'sinda olib ketish o'sha rassomlarga, san'atkorlarga, aktyorlarga, rejissyorlarga bog'liq. Agar sal boshqacha tomonlama targ'ibot bo'lib qolsa, yoshlarimiz miyasiga noto'g'ri fikr ham solib qo'yishimiz mumkin. Qarang, yarim soatdan beri shu ko'cha san'at haqida gaplashyapmiz. O'zbekistonda qanchalik rivojlangan bu ko'cha san'ati? Shuni aytib beringlar, shu muammolaringiz bormi? Yana ozroq qo'shimcha qilsam, bundan bir adashmasam 2 yil oldin ko'cha san'at bo'yicha festival o'tkazilgan, juda katta festival bo'lgan. O'zbekistonda. O'zbekistonda mana shu Alisher Navoiy kutubxonasi tarafda o'tkazilgan. Bunda Yusuf Ulug'bek o'sha biza bilamiz, hamma rassomlarni taniymiz. Birinchi o'rinni olgan Sardor Karim u yoqda ko'plab bir 10-15 tacha ishlar ijod asarlari o'sha yaralganda, o'shalar chizgan, mehnat qilgan. Ko'pchilik insonlarga yoqqan bu. Buni bezorlik jihatdan qaramaslik kerak. Buni san'at jihatdan, ma'naviyat jihatdan qarash kerak. I o'sha tushunmaydigan odamlarga ham yetkaza olish kerak buni. O'sha bu bezorlikku deb devorga rasm chizib ketadi deb o'sha odamlarni ongiga ham singdirish kerak buni. Qarang, mana hozir hokimiyat vakili shu yerdalar. Men 2 karra aytdim, qanday muammolaringiz bor? Hozirni o'zida bu vakilga aytishingiz mumkin. Aytdilar, mablag' kerak. Mablag' kerak. Mana endi o'sha rassomlarga ham hokimiyat tarafdan zakazlar tushib, o'sha har xil mana boya aytib o'tdilar, Domlada, o'sha Sergelida, keyin mana o'zimizda Targ'oy sentrga ketish tarafda Domlaga ham hozir videorolikda ham ko'rib o'tdik. Hokimiyat zakazlari o'sha ham. Qanday yordam bera olasiz? Masalan, tashabbus bilan chiqdilar hokimiyatga, shu yerga binoga chizmoqchiman. Street artni ham rivojlantirishga o'zining hissasini qo'shadi, ham o'zlarini masalan ijodkor sifatida namoyish qilishni bitta uslubi. Hozirgi kunda hokimliklarda, nafaqat Toshkent shahrida, menimcha viloyatlarda ham qandaydir hokimlik qoshida badiiy kengashlar yo'q. Ular balkim bordir, madaniy meros agentligida bordir. Lekin hokimliklarda haqiqatan ham yo'q. Uni ustiga olib qaraydigan bo'lsak, siz buni muammo deb hisoblaysizmi? Albatta muammo. Yana undan ham katta muammo bor. San'atni tushunadigan mutaxassislar borligiga ham shubham bor aslida. Hamma o'zini yo'nalishi bo'yicha qandaydir mutaxassisligi bor, o'sha yo'nalishi bo'yicha yaxshidir, lekin san'atni tushuna oladigan darajadagi mutaxassislar bormi degan savol ham bor aslida. Boya Nigora juda to'g'ri aytdilar. Juda tig'ni ustida yurish bu san'atni. Yo bu yoqqa og'ib ketadi, yo bu yoqqa og'ib ketadi. To'g'rimi ustoz? Haqiqatan ham mana shu nuqtai nazardan olib qaraganda qanday qilib kurashyapsiz bu muammolarni? Mana haqiqatan ham bu chiroylimi degan savolga javob bera oladigan ham kerakda, chunki qancha odam bo'lsa, shuncha ko'p subyektiv fikrlar ham bo'ladi. Boya ko'rsatilgan shu Oksana Chusovitinani suratini olaylik. Bir qancha vaqt oldin o'sha rasmga o'zgartirish kiritilgan. Unga yubka chizib qo'yilgan. Ya'ni uni formasiga o'zgartirish kiritilgan. Mayzim do'shanda demak, muallif tomonidan ham aytilgan, mendan hech kim maslahatlashmasdan meni ijodimga o'zgartirish kiritdi deb. Uni ham joylarda kimdirga yoqmagan, yo to'g'irlab qo'yiladi deb to'g'irlab qo'yishgan. Endi mentalitet jihatidan kelib chiqib, endi u sport formasi, biz uni qabul qilishimiz kerak. Hammaga yubka shim chizib qo'yaverish ham noto'g'ri. Chunki u shu formada, shu ko'rinishda O'zbekiston bayrog'ini ko'targan inson, u sportchi. Lekin Oksana Chusovitinani o'zi bu narsaga qarshi bo'lgan bo'lardi. Chunki uni formasiga haqiqatan u formada endi ishtirok etgan, u nima deysiz endi? Bor rasm chizilgan xolos. O'shaning uchun joylarda buni tushuna oladigan odam ko'p joylarda tanqidchiligi bor. Endi mana hozir aynan shahar hokimiyatiga keladigan bo'lsak, meni nazarimda shahar hokimiyatida mana bizda arxitekturni savetimiz bor, binolar qurilganda ularni tashqi qiyofasi tasdiqlanadi. Shu savetni ichigami balkim rassomlarni jalb qilish kerakdir. Balkim alohida qandaydir badiiy kengash ochilish kerakmi? Ya'ni rasmlar haqiqatan ham ko'payapti. Ayrim joylarda tuman hokimiyatlari yoki shahar hokimiyatining buyurtmasiga asosan chizilyapti.
lekin bu chizilgan narsalarni ekspertizadan o'tganmi? Hozirgi kun talablariga javob beradimi? Mana shu ishlab chiqilgan ko'cha san'atlari hozirgi davrning talabiga to'g'ri keladimi? Yo'q, buni baribir kengash, ya'ni mutaxassislar aniqlash kerak. Va shunday kengashi ishga tushirish kerak. Juda uzoq protsess ekan. Jarayon hozir uzoq davom etar ekan. Hozir bularni gapirib berishlaridan shu fikrga keldim barcha marhamat. Hozir bizi jamiyatimizda ko'cha san'atiga insonlarimiz munosabatlari qanaqa? Shunga bir javob bera oladimi kimda? Menimcha odamlar tayyormasa. Maylimi ustoz javob bersalar shuni shu savolga. Boydan beri gapiraman deyaptilar, gap bermayapmiz. Ko'pgina bu haqida eshitaman, eshitganimda ijobiy, chunki men o'zim ham qo'llab-quvvatlayman street artni. Endi street art deganda albatta bu tarixiy yodgorliklarga, tarixiy binolarga rasm chizish emas, boya ko'proq shu yo'l osti yo'laklariga va qarovsiz devorlarga chizsa, menimcha urbanistika jarayonida shahar jonlanadi. Jonlanadi va bu orqali muammolarni ham ko'tarib chiqish kerakdi. Kesa chiqarsa bo'ladi, lekin albatta bu yerda ozginagina qadriyatlarimizga e'tibor berish kerak, ochig'i, va bu yerda siyosiy jihatdan hushyor ham bo'lish kerak. Bu yerda o'sha yod g'oyalarni LGBT, misol uchun terrorizmga qarshi radikalizm, ekstremizmga, ekstremizmga chaqiruvchi bir qanaqadir g'oyalarni aks ettirmaslik kerak va bu borada masalan hokimiyatda o'rni kattada. Boya to'g'ri aytdilar, ham agarda kengash tashkil qilinsa, buni nazoratga olsa bo'ladi, chunki oppoq qanaqadir bir hissiz devorlardan ko'ra birorta bir g'oyani ilgari suruvchi rasmlar bo'lsa, bu ham ma'naviy jihatdan ham o'zimizda shu kelayotgan avlodda, o'sib kelayotgan avlodda boyitgan bo'ladi. Chunki har qanday san'at turiga avvalo insonlar tayyor bo'lish kerak. Atrofdagi jamiyat tayyor bo'lish kerak. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bu ko'rsatuv o'shaning uchun shuning uchun tashkil qilinganki, insonlar ko'rib, eshitib, bilganlar biladi, bilmaganlar tushunib yetishi kerak, chunki bu ham san'at turi. Bu shunchaki biz to'polonchilik qilib devorga chizayotgan suratlar emas. Agarda e'tibor bersangiz, shu baland-baland binolarimiz bor-ku, 9 qavatli. Shuni chetida mozaikalar bor. O'sha davrda qolgan, lekin e'tibor berib qarasangiz, har bittasi san'at asari. Chunki bizni ko'zimiz shunga o'rgangan. Biz yoshlikdan shuni ko'rib bilib, kaptarlar, demak tinchlik ramzi, bu yerda paxta, demak O'zbekistonimizni boyligi paxta degan narsani bizga o'rgatishgan, singdirishgan. Demak, hozirgi paytda ham agarda biz yoshlarimizga juda ham go'zal narsalarni ko'rsatib, ularni nimagadir yo'naltirsak, mana shu san'at turini ular ham qabul qilishadi deb o'ylayman. Nima deysiz? Faqatgina ramzlarni chizish emas, bu yerda ijod erkinligi bo'lish kerak. Chunki faqatgina buyurilgan narsa chiziladigan bo'lsa-chi, u birinchidan qiziqish uyg'otmasligi mumkin, ikkinchidan o'ziga jalb qilmasligi mumkin. Ko'zimiz o'rgandi shunga demoqchiman. Ya'ni keyingi bo'ladigan mana shu etapma-etap, bosqichma-bosqich boshqa narsalarni ko'ryapmiz. Mana hozir 2-3 ta suratni ko'rdik. Masalan, menga juda yoqadi. Men mazza qilib ko'raman, chunki professional ravishda chizilgan. Shunchalik kraskalarni sepib ketmagan-ku. Mazza qilib, realni muzeyga kelgandek ko'rishingiz mumkin. Sizni ko'zingizni quvontiryapti. Meni ko'zimni quvontiryapti, lekin biz odamlarni shunga ko'niktirishimiz kerak. Albatta, demak, odamlarga tushuntira olishimiz kerak. Bu ham san'at ekanligini, bu narsaga shunchaki bee'tibor o'tib ketmasdan, yoki bo'lmasam rassom shu san'at turiga kirib kelmoqchimi, uni qo'llab-quvvatlash kerak, demak. Ana shu qo'llab-quvvatlash jarayonidan bitta shingil qilib aytamiz. Masalan, deylik, bu rassom ukamiz chizmoqchilar hokimiyatdan ruxsat olishlarga, o'zi umuman ruxsat olish kerakmi? O'zi aslida aytganimdek, hokimiyatda unday badiiy kengash yo'q. Agar ushbu chizilmoqchi bo'lgan rasm reklama tusiga ega bo'ladigan bo'lsa, murallarni aytaylik, hozir rivojlanib ketdi shaharda reklama tusiga ega rasmlar. Uni o'zini tartibi bor, ya'ni reklama to'g'risidagi qonunchilik. Lekin qaysi holatlarda o'chirib tashlayapsizlar? Mana ruxsat berish kerak emas, deyapsiz. Borib bular mablag'larini sarflab, u yerga bu yoqlarini sarflab, vaqtlarini, mehnatlarini sarflab bajaryaptilar, chizyaptilar, lekin hokimiyat kelib o'chiryapti. Boya aytib o'tdim, siyosiy temadan tashqari agar rassom ishlasa, u devorga misol uchun ko'rk bag'ishlaydi. O'sha o'tgan ketgan odamlarni ham o'sha qaysidir jihatlama ozgina bo'lsa ham zavq beradi u. Siyosiy agar jarayon o'sha tema aralashsa, u 100% tanqidga uchraydi. Hech o'chirishganmi? Hokimiyat tomonidan o'chirildimi siz? Yo'q, o'chirishgan yo'q. Hokimlik tomonidan o'chirilgan rasmlar haqida menda ham ma'lumot yo'q. Adashmasam bunday bo'lmagan. Agar o'sha chizilgan hududda mulkdor tomonidan ixtiyoriy ravishda o'chirib tashlanmagan bo'lsa, ya'ni binoni egasi tomonidan. Keling, savolni boshqacha qo'yamiz. Menimcha qizlarimizga ham bu narsa qiziq bo'lsa kerak. Biz qaysi
binolarga umuman tega olmaymiz. Chunki madaniy DNK degan tushuncha bor. Umuman, masalan, deylik, o'sha binoni egasi o'zi rozi bo'lsa ham, boshqa bir yuqori tashkilotlar borki, ularni himoyasida, UNESCO, UNICEF himoyasida bo'lishi mumkin. Qaysi binolar kiradi? Tarixiy obyektlar bo'lsa kerak, hammasida. Endi tarixiy obyektlar bizda UNESCO'ning ro'yxatiga olingan binolar bor, misol uchunda ularga umuman tegish mumkin emas, hatto fasadini ham o'zgartirish mumkin emas, bilishimchada. Ichida hatto odam yashasa ham, ichida konditsioner nima o'rnatsa ham tashqarisiga umuman tegish mumkin emas. Milliy madaniy meros statusiga olingan yodgorliklarda birontasiga hech kim barmoq bilan tegishga haqqi yo'q. Bu qonunda himoyalangan. Undan tashqari, mana o'tkayli Senat qabul qildi, muhtaram prezident imzoladilar. Mana shu madaniy meros obyektlariga ziyon yetkazishda hatto mana spray art balonchikni sep ketadigan ham bu demak jazoga tortiladigan bo'ldi himoyalash uchun. Lekin mulk egasi roziligi bo'lishi shart. Lekin mulk egasi chizilgan asarni buzib tashlashga haqqi yo'q, chunki bu yerda mualliflik huquqi bor. Rassom chizgan asarni asar bo'lsa shuning uchun ham O'zbekiston Respublikasi Madaniy meros agentligi barcha san'at asari deb tan olingan ijod mahsulini qonun bilan himoya qilinadi. Demak, huquqiy jihatdan lekin mana to'g'ri tushuntirish ishlari ham olib boriladi. Albatta. Bu endi jamiyatda hali yetarli bu haqda huquqiy uni bilimda tushunchaga ega bo'lmasa, albatta uni kimdir buzib tashlashga harakat qiladi, yana qonunni buzadi. Kimdir qonunga zid bo'lgan yoki milliy bag'rikenglik, diniy totuvlik bularga inkor etadigan qaysi tasvir yoki chizadigan bo'lsa, bu ham qonunni buzadi. Shuning uchun ham rassom chizishdan oldin o'zini qonun oldidagi mas'uliyatini his qilish kerak. Ham bu rassom chizgan asarni san'at asari ekanligi haqida biz qonunni himoyalashimiz kerak. Tegishli tashkilotlar. Uchinchisi, bu rassom chizgan asar, san'at asari chizgan bo'lsa, uni buzish yoki unga ziyon yetkazishdan oldin o'sha mulk egasi ham o'ylab ko'rish kerak, qonunning qaysi moddasiga zid harakat qilish kerak. O'sha mualliflik huquqini olish uchun qayerga murojaat qilish kerak? Mana masalan, yosh rassom o'sha ijod mahsulini qayerga deb mana chizmoqchi, o'z suratini tushirmoqchi. Qayerga murojaat qilib o'sha ruxsatnomani oladi? Qayerda qonun bilan himoyalanishi qayerga boradi? Marhamat. Menimcha bu savol sizga. Ha, o'zi yo'q, men o'sha aytgandek, mana badiiy kengashga balki murojaat qilish kerakdir, lekin hokimlikda bunday kengash hozircha yo'q. O'zbekiston bo'yicha O'zbekiston badiiy akademiyasi bor va undan tashqari yana O'zbekiston badiiy ijodkorlar uyushmasi bor, rassomlar uyushmasi. Buni hamma viloyatlarda, hamma shahar, katta shaharlarda vakolatxonalari bor, boshqarmalari bor, ularning kengashlari bor, san'atkorlari bor. San'atkorlarimiz bormi, yo'qmi degan savol tug'iladi dedilar. To'g'ri savol, lekin san'atshunoslarimiz yetarli, madaniyatshunoslarimiz ham bor, san'atshunoslarimiz ham bor, institutlarda, universitetlarda mutaxassislar chiqarilyapti. Lekin ular qanchalik shu jarayonga kirishi, buni himoya qilishi boshqa masala. Bizni institutimiz haqida aytadigan bo'lsa, mana Kamoliddin Behzod nomidagi rassomlik va dizayn instituti, muhabbatli rang tasvir ta'lim yo'nalishi bor. Bunga har yili 40-tadan 50-tadan oshuv abituriyent topshiradi. Va vaholanki har 4 yilda har yili bu yerda 15 ta bitiruvchi, ya'ni devoriy suratlar bo'yicha mutaxassis bitirib chiqadi. Endi qarang, shuncha mutaxassis devor qoladimi shuncha mutaxassisdan? Barbirsiga ham eng zo'rlari, eng saralari, eng g'oyasi zo'rlari ajralib chiqadi. Shaxsiy mulk egalari buyurtma berganda birinchi bo'lib biz loyihasini qilib beramiz uni tashqi fasadga ko'rinishi va ana shu loyihani tasdiqlatish uchun hokimiyatga boradi ular. Men o'zimni boshimdan ko'p o'tgan bu narsa, biz oylab kutardik u narsani javobini. Keyin mulk egalari hokimiyatdan ruxsat oldi degan. Keyin bilishimcha hokimiyatda shahar qurilish boshqarmasi bor, adashmasam. Ana shu boshqarmadan shaharni ko'rkini o'zgartirish uchun ular mana shunaqa taklif qilmoqchimiz, biz o'zimiz binoyimizga deb ulardan ruxsat olar ekan. Agar ana shu talablarga to'g'ri keladigan asarlar bo'lsa, ya'ni dekorativni ilm tomonlama, tasviriy san'at tomonlama oladigan bo'lsa, uni sintezi bor. Mahobatli rang tasvir sintezi degan narsa bor. Ana shu sintezga to'g'ri kelish kerak, tashqi ko'rinish, fasadlar. Endi bu buyurtma asosida qilinsa, agar buyurtma asosida bo'lmasa-chi, mana o'zi mana ko'ngli tusab,
ich-ichidan emotsiyalari jo'shib turgan inson borib, mana men chizaman, shunaqa yaxshi narsani targ'ib qilmoqchiman desa. Mana shu asarlar ana shuni chizib qo'ygandan keyin o'chirilishi mumkin. Sababi mulk egalari o'zi o'chiradi u devorni buzib qo'yding deb o'ylaydi. Chunki xalqimizda unaqa ong hali unchalik shakllanmagan, lekin bor uni tushunadiganlar. Shu bo'yicha men bir taklif bergandim, sunniy devorlar yaratish bo'yicha. Misol uchun parklarda yoki ko'ngilochar joylarda, markazlarda sunniy devorlar tashkil etilsa, ana shu devorlarga qiziqqan odam, nomutaxassislar borib chizishi mumkin. O'zi xohlagan asarlarini. Bu tomonlama ko'plab muammolar ham duch keldik biz. Ko'chalarga trafaretlar yordamida sepib chizib ketishgan, u bilib-bilmasdan qandaydir buyurtma orqali qilganda, internet orqali terroristik guruhni saytini e'lon qilib yozib ketgan. Ana shu o'zi ham bilmagan u narsani. Kimdir narkotik moddalarni ana shu sotiladigan joyini telefon raqamlarini yozib ketgan. U narsa yashirin SMS'lar. Yashirin SMS'lar deylar. Shu tomonlama tanqidiy fikrlar ko'p. Ana shuni to'g'rilash maqsadida endi qanaqadir badiiy nazoratga olinishi kerak. Nazoratga olinishi kerak. Badiiy akademiya yoki badiiy ijodkorlar uyushmasi qoshida shunaqa markaz bo'lish kerakki, nomutaxassislar tomonidan chizilayotgan asarlar inobatga olinmasligi kerak. Tashqi odamlar uchun kayfiyati, xalqimiz kayfiyatiga tarbiyaviy bir ahamiyatga ega bo'lgan asarlarni ana shu mutaxassislar tomonidan chizilish kerak deb o'ylaymiz. Balki bu yerda qandaydir bir hujjat kerakdir. Masalan, deylik, sertifikat. Men ko'cha san'atini chizishga sertifikatim bor degan sertifikat kerakdir. Qarang, oldin kelinglar shu hujjatni oldin bir do'stlik mahallasidan tayyorlangan lavhani ko'rsak, shaxsan prezidentimizning o'zlari kelgan ekanlar. Bitta ko'rib olamizmi? Rahmat. Qani tomosha qilamiz. Davlat rahbari e'tirof etgan ortimdagi mural 2021 yilda iste'dodli rassom Hasan Maychiyev tomonidan ishlangan. E'tibor bergan bo'lsangiz, so'nggi paytlarda murallar, ko'cha san'ati namunalariga tez-tez ko'zimiz tushyapti. Bugun ana shu mural tarixiga nazar solamiz. Toshkent shahrining Yangi hayot tumanida joylashgan Do'stlik mahallasida 30 dan ortiq millat vakillari istiqomat qiladi. Do'stlik ramzi murali muallifi shu sababdan ham o'z asarini millatlar aro totuvlik ruhida yaratdi. Aytishlaricha rassom ushbu asarini turar joy binosi 9 qavatli, bo'yi 32 metr bo'lishiga qaramay 4 kunda chizib bitirgan. Aholimiz millatlari har xil. Hokimimizning tashabbusi bilan mana yengillik kiritildi. Taklif berdilar, mural chizaylik deb. Prezidentimiz 22 yil fevral oylarda tashrif buyurdilar, tashrif buyurib juda ham ma'qul keldi. Hamma mahallalarga taklif berdilar. Odamlarning kayfiyatini ko'taradigan, ma'noli murallar chizilishini. Hozir men bilaman, Sergeli tumanida ham ikkita domda murallar chizilgan. Mana orqamizda 3ta farzandlarimiz bor. Bittasi rus millatiga tegishli, bittasi qozoq millatiga tegishli, bittasi o'zbek millatiga. Bu ko'rsatadi, haqiqatan biz insonlar bu dunyoda har xil millatga bor, lekin ahil yashashimiz kerak, oila bo'lib yashashimiz kerakligini bildiradi. Devoriy rasmlar inson ongli mavjudot sifatida paydo bo'lgandan buyon mavjud. Mazkur san'at dastlab qoyalarga tasvirlarni o'yib ishlash orqali namoyon bo'lgan. Keyinchalik esa odamlar o'z fikrlarini devorlarga yozib qoldirish ko'nikmasini o'zlashtirgan. Bora-bora bu ko'nikma rivojlanib, tasviriy san'atning alohida janriga aylangan. Men shu mahallada 30 yildan oshiq yashayman, istiqomat qilaman. Mahallamiz ko'p millatli xalqdan iborat. Shu hisobidan mahallamizning nomi ham Do'stlik deb ataladi. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich kelib ketganlardan keyin mahallamiz yana jipishlashdi. Shavkat Miromonovichga mana shu rasmimizni juda ham yoqib qoldi. Boshqa mahallalardan ham kelib, mana shu rasmdan ruhlanib ketishdi. Har safar o'tgan ketganimizda kayfiyatimiz ko'tariladi. Devoriy rasmlar shaharning ko'rinishini nafaqat chiroyli qiladi, balki insonlarga kayfiyat ham ulashadi. Albatta, juda ham qiziqarli lavha. Lekin meni e'tiborimni tortgan bir narsa bo'ldi. Uy o'zi shundoq ham chiroyli, Yangi hayot tumani. Eng yangi tumanlardan, binolar yangi, hammasi chiroyli. Nimaga xaroba binolarimizga chizmayapmiz? Aynan chiroyli binolarga chizyapmiz. Balki xaroba binolarga ham o'ziga xos bir yangi ruh, yangi chiroyli, go'zal ko'rinish baxsh etish tarafdoridir aynan ko'cha san'ati. Bitta narsa bor-da. Hokimiyat uni o'zi zakaz qilgandan keyin u o'zi xohlagan joyga chizdiradi. Demak, yaxshi faqat binolarga chizdiradi. Boshqa xaroba binolarga chizdirmaymiz. Nafaqat xaroba binolar, haliga aytgan. Birozgina ani nima deydi, yumshatib aytamiz, oxiri to'kilgan binolarga. Xaroba desang, uni boshqatdan qo'shish kerak, Laylo. Bino tanlaganda binoni
hamma tomonlama ko'rinish kerak-da. Misol uchun yo'ldan yoki boshqa joydan. Siz aytayotgan xaroba binolar mahallalarning ichida bir ko'rimsiz joylarda bo'lishi mumkin. Agar unaqa bo'lsa, lekin qarang, ko'cha mahallalarga ham sayyohlar boradi. Boradi, boradi albatta. Sayyohlardan tashqari oddiy odamlar o'sha ko'chalardan qatnashadi. Hattoki bo'lgan taqdirda ham insonmiz barchamiz. To'g'ri, hozir aytyapsizlar, misol uchun o'sha san'atni ko'rib, devordagi narsani ko'rib, bolachalar ham o'ziga tarbiya oladi, deyapsizlar. Uni hamma joyga chizish kerak emasmi? Faqat joy tanlanib olish kerak. Yo'q, joy tanlanishi mana yonida daraxtlar ekilgan bo'lishi mumkin, bino ko'rinmasligi mumkin qaysi tomonlama. Agar shunaqa joylar bo'lsa, misol uchun xalqimiz o'zi ham taklif qilishi mumkin, shunaqa joylarga rasm chizinglar deb. Ustoz, mayli, gapiring. Umuman san'atni monumental, mana muzeydan tashqari ko'chadagi san'atni hammasini 3 asosiy bir ahamiyati bor-da. Talab etilishi. Birinchisi bu jamiyatni tarbiyalash kerak, tarbiya vositasi. Did tarbiyasi, madaniyat tarbiyasi, munosabat tarbiyasi. Ikkinchisi bu albatta ma'rifiy. Bu o'zi orqali jamiyatga bugungi dolzar bo'lib turgan jamiyatni bir hayajonga solayotgan savollariga javob berish kerak. Mana shu yoshlar tarbiyalash. Shuning uchun ham bu san'at faqat street art odam gavjum bo'lgan, mumkin qadar ko'p odam o'tadigan joyda namoyon bo'lish kerak. Shuning uchun rassomlar o'zini aynan o'shanday joy qidirib topib, o'sha joyga tasvirlash kerak qiladi. Bu birinchi muammo. Shunga qo'shimcha qilmoqchiman ustoz, chunki did borasida to'laqonli qo'shilaman. Did oilada shakllanadi-da. Agarda biz ota-ona sifatida bolalarimizga tushuntirsak, mana shu surat shuni targ'ib qilyapti. Kel borib ko'ramiz yoki yonidan o'tganda savol beradi, ota-onalar sudrab ketadi, tez-tez yur deb. Yo'q, o'sha 5 daqiqa vaqtini ajratib, to'xtab, mana bu rang bunaqa, mana bu davlatning bayrog'i, mana bu bolachi bunaqa, nimaga bunaqa surat chizilgansa, do'stlik borasida chizilgan deb, o'sha fikrni bolani quloqiga quyish kerak deb o'ylayman. Ana shundangina sekin-sekin ana shu bolalar katta bo'ladi va o'sha chiroyli chizilgan suratlarning ustiga borib yomon narsalar yozmaydi, keraksiz narsalarni kleylamaydi. Chunki bu ham tarbiya. Tarbiya, chunki bekorga emasdi, o'sha yubkadan boshlab yomon so'zlargacha boradigan bo'lsa, bu hammasi tarbiyaga bog'liq. Men Ziyo forumga Sirojiddinga yana murojaat qilmoqchiman. Hozir mana ko'rganingizdek, ko'plab marallarni aynan 80%ini sizning fond tomoningizdan chiziladi. Sir bo'lmasa, qancha mablag' sarflangan? Birinchi qancha vaqtda bu bitadi? Mural bilan street art bu yo'nalishi bir xil, lekin bu alohida e'tirof etiladigan janr. Sababi mural asosan juda ham katta bo'lgan binolarda chiziladi, a street art asosan gorizontal holatda chiziladigan rasmlar bo'ladi. Mural ko'rganingizdek 3 binoda chizilgan, ularning barchasi 32 metr balandlikda, ya'ni 9 qavatli aholi yashaydigan binoni yon qismiga chizilgan, ya'ni 32 metr balandlik. Juda katta rasm. Uni chizish uchun kuniga 10-12 soatlab o'sha Hasan aka ta'kidlab o'tdilar, boya ismlarini Hasan aka Maychev, bu bizani fondimizni bosh rassomli. Ular 8 kun vaqtlari ketgan. Kuniga 12 soat ishlaganlarida. Bitta asarni yaratish uchun 8 kun vaqt ketadi. Hozir ko'rganingiz. Albatta, har kuni akril kraskasi, ya'ni bo'yoq yordamida qilinadi. Qochish kerak u va vaqt tanlanadi. Unga ob-havoga qaraladi, chunki o'sha ta'kidlab o'tganimiz. Shu endi qurishi uchun vaqt ketadimi bizda yoki chizilishi uchunmi? Chizilishi uchun 8 kun vaqt ketadi. Sababi u 32 metr binoni har bir joyida qaysi detal bo'lishini ular avvalambor o'sha bular ta'kidlab o'tdilar, boya kichkina nusxada o'zlariga chizib oladilar, keyin u narsani katta san'at asariga, ya'ni o'tkazadilar o'sha, ya'ni bino chetiga. Ta'kidlashimiz kerak, siz kamtar bo'lib aytmayapsiz bu narsani. Men mayli aytaman sizning o'rningizga. Aynan davlatimiz rahbariga yoqqan o'sha hozir ko'rganimizdek 3 bolachani bayroq ushlab turgan muralni sizni jamoangiz yaratgan. Albatta, shunaqa bu jamoamiz bilasizmi, biz ko'p murallarni qildik. Hozirgi kunda ham 2-3 muralni yil oxirigacha binolarni chetiga chizmoqchimiz. Bu qanaqa tartibda amalga oshiriladi? Ya'ni Sergeli tumanidagi Sergeli hokimligiga biz tashabbus bilan chiqqanmiz. Ular bu narsani qo'llab-quvvatlagan, bino ajratib bergan, ya'ni aholi o'sha yashaydigan binoning yon tarafi va aholi bu narsadan xabardor bo'lgan. Men bitta savol bermoqchiman, agar ruxsat bersangiz. Mana mural deyapsizlar, stir art deyapsizlar. Hozir mana tomoshabinlarimiz o'tirishibdi-da. O'zi ko'cha san'atini tushunyapsizlarmi, yo'qmi? Hozir mana shuncha gap gapirilyapti. Tushundinglarmi nimadir? Mana faqat yangi binolarda chizilyapti degan gap bo'lib o'tdi, lekin shu yoshlar bog'ida eski bino, 77-yilda qurilgan binolar bor edi.
shu binolarga jadidlarimizning suratlari chizildi. To'g'ri, O'zbekiston bu faqat Toshkent emas, chekka-chekka qishloqlar ham shu narsa tashkil etildi. Ham juda chiroyli san'at asarlari, aynan ko'cha san'at asarlari yaralmoqda. Ular o'sha milliylikni ko'proq olib kirishyapti. Masalan, zamonaviy asarlar. Sizlar hozir yaxshi tarafini gapiryapsizlar-da, domlarni tagida, misoli, tunnellarda bachkina rasmlar chizilgan joylar ham bor-da, ularga ham qarat, ular to'g'risida ham gapirish kerak-da. Hammasi zo'r emas-ku. Misolchi 10 ta yaxshi turib o'tirganda, chalapga javob bermaydi-ku, bolalarning fikrini o'zgartiradi, uni ko'rib turib bola o'zgaradi. Bularni gapiga to'g'ri, shunaqa rasmlar ham uchrab turadi, ya'ni bir buzg'unchilikni ifoda qiladigan rasmlar ham bo'lib turadi. Bu opamiz ham ta'kidlab o'tdilar, lekin farqi bor, street art degan narsa bor va graffiti degan narsa bor. Ha, bular graffiti. Graffiti degani, u graffiti degani bu o'sha balonchik kraskalar bilan devorga chiziladigan so'zlar yoki rasmlar. Bu street art emas, demak. U street artni bir turi, lekin bu graffiti deyiladi, aynan. Street art deganda bu keng tushuncha, ya'ni biz hozir gapirishimiz mumkin, mana televiziya deymiz, unda har xil ko'rsatuvlar bo'lishi mumkin, axborot dasturi va hokazo. Bu ham xuddi shunaqa yo'nalishda, ya'ni street art bu juda keng qamrovli so'z. Biz street artni hozir barchasi yaxshi emas, ya'ni bu yo'nalish targ'ib qilish kerak emas deganda noto'g'ri fikrga borib qolamiz. Street artni bir yo'nalishi bo'lishi mumkin, ya'ni o'sha graffiti yo'nalishi to'g'ri qaysidir ma'noda kerakli bo'lmagan so'zlarni ifoda qilish mumkin yoki targ'ib qilish. Endi hozir mana barcha bekorga savol bermadi-da, tushunyapsizmi deb. Shundan keyin chiqib aytyaptilar. Demak, buni ham tartibi bo'lish kerak. Qayerdadir agar shunaqa narsalar bo'lsa, ularni yo'qotish kerak. Haqiqatan ham yo'qotish kerak, rostdan ham shunaqa bo'ladi. Art degani bu san'at degani, to'g'rimi? Biz endi hozir zamonaviy har bir inson art degan so'z bemalol tusha. Street ko'cha. Ko'cha san'ati. San'at degan so'z olib tashlasangiz, ko'cha qoladi. Siz aytayotgan narsa bu san'at emas, bu ko'cha xohlagan odam narsani gapirib ana zo'r javob bo'ldi. Yo'q, qarang, men bitta narsa aytmoqchiman. Mana hozir shuning uchun san'at bo'lsa himoya qilamiz, tan olamiz, himoya qilamiz. Lekin san'at bo'lmasa, faqat street qoladigan bo'lsa, siz aytgan narsa street. Ko'cha san'ati O'zbekistonga nima beradi? Yoshlarimizga nima beradi? Mamlakatimizga nima beradi rivojlansa? Javobi yoshlarga nima bera oladi? Bu birinchi o'rinda motivatsiya. Oddiy tilda aytganda, ya'ni yoshlarimiz bu narsadan zavq oladi, xursand bo'ladi. Aksana Chusevitsinani ko'rsa yoki qaysidir futbolchilarimizni ko'rsa, albatta. Mana siz yoshlar dedingiz, mamlakatimizgacha. To'g'ri, O'zbekiston yoshlar mamlakati. Umumiy qilib barchani hisobga olgandachi. Buni ommaviy axborot vositalarida ko'proq targ'ib qilinsa, bloglarda, blogerlar tomonidan, jurnalistlar tomonidan uni mohiyati tushuntirib berilsa, bu mamlakatga juda ham foydali. Birinchidan, mamlakatni siyosatini targ'ib qilish imkoni. Ikkinchidan, dolzarb ijtimoiy muammolar bor. Shu dolzarb ijtimoiy muammolarni ko'tarishda bitta shakli sifatida namoyon bo'lishi mumkin, hamma ko'chada yuradi, baribir ko'radi. Islohotlarni ko'rsatish mumkin bu orqalida. Uchinchidan, bu yoshlarni aynan ma'naviy jihatidan yangi bosqichga olib chiqishi mumkin. Vatanimizga, davlatimizga nima beradi degan savol. Ikkita narsa. Birinchisi, jamiyatimizda ijod erkinligi konstitutsiya bilan tasdiqlangan. Ijod erkinligini beradi bu. Ikkinchisi, haqiqatan bizni demokratik dunyoga eng ilg'or davlatlar safiga qarab intilayotgan ekanmiz. Bizda mana shu urbanistika degan insoniyat odam yashaydigan hududni badiiy jihatdan ma'rifiy, madaniy, tarbiyaviy segmentlarni kuchaytiradi va tasanna aytadi, agar bu kelajak rivojlanganda mana shu tobora ko'payibayotgan turistlar haqiqatan O'zbekiston bu ilg'or, ulardan hech joyda kam bo'lmagan ilg'or davlat ekanligini e'tirof etadi. Davlatimiz rahbarini shaxsan o'zlari ham bu san'atga juda ham qiziqishlari bor. Sergelidagi Do'stlik muraliga qarab, bu mural ham odamlarning kayfiyatiga ijobiy ta'sir qiladi. Nimaga hamma yoqqa shunday qilmaysizlar degan so'zlaridan so'ng, meni 20 dan ortiq yangi loyihalarimni devorlarga chizishimga turtki bo'ldi. Undan so'ng Andijonda prezidentimiz bilan uchrashganimda, u yerda shunaqa taklif qildilar ular. Kelinglar hamma oliy ta'lim muassasalariga Javohirni ijodiy guruhi bilan, chunki menda 20 dan ortiq yosh rassomlar bor edi, ijodiy guruhi bilan oliy ta'lim muassasasining devorlariga shartnoma asosida chizinglar degan. Biz hozir ana shuni irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash institutidan boshladik. Mavzuni ana shu institutni oliy ta'lim muassasasini o'zining tarixidan, yo'nalishidan kelib chiqib tanlanadi.
Misol uchun texnika instituti bo'lsa, texnikaga oid bu yerda qilingan kashfiyotlar, qanaqa ustozlar, qanaqa professor, olimlar o'tgan. Ana shularni kompozitsiya qilib joylaymiz va ekspertizaga, badiiy ekspertizaga tasdiqlatamiz va uni baholatamiz. Rahmat, tashakkur aytamiz. Va bugun biz ko'cha san'ati haqida batafsil gaplashdik. Biz o'sha huquqiy hujjatlardan tortib to bugungi kunda o'sha ko'cha san'ati mualliflariga qanday instrumentlar kerak ekanligiga ham to'xtalib o'tdik. Siz bugungi ko'rsatuvimizdan o'zingiz uchun xulosalar chiqarib oldingizmi? Ko'cha san'atimiz rivojlansin va ko'chalarimiz go'zallashsin. Hurmatli teletomoshabinlar, biz har doim aytamiz, yangilik insonni qo'rqitadi, cho'chitadi. Lekin bu yangilikda go'zallik va xayr bor. Bugungi ko'rsatuvdan o'zingizga kerakli bilimlarni oldingiz degan umiddamiz. Salomat bo'ling.